Bunday valshebni operatsiyalar faqatgina bizning YouTube kanalimizdan topasiz. Assalomu alaykum azizlar. Bugungi rejamizdagi operatsiya 100 va bo'yin podtyajka, ya'ni lifting amaliyotini qilib beramiz. Bemorimizda bizni diagnozimiz Becker bo'yicha yuzning gravitatsion ptozi 4-chi darajali. Hozir biz bularda deep plane face lifting, ya'ni chuqur slo'ylardagi yuz ko'tarish amaliyotini rejalashtirib berdik va hozir bemorimizda rasmga olish hamda markirovkani etapdan oldin sizlarga bir ko'rsatib o'tib ko'rmoqchiman natijani. Xo'p, mana yonbosh proyeksiyadan ko'rishlaringiz mumkin azizlar, bemorimizda mana nasl gubka skladkalari ancha tushgan, brilkalari juda ham pastlab ketgan. Mana dahanga e'tibor beradigan bo'lsak, pastki dahan jag' o'guli mavjud emas, ya'ni yo'q bo'lib ketgan. Operatsiyadan keyin bunda tortganimizda, xo'p, bo'yinlari ham ancha ichkariga kirib, mana bundan holatda kontr qilib beramiz. Bo'yinda keng bitdi. Mana anchagina ortiqcha terilarimiz hamda tashagan strukturalar mavjud bemorimizda. Azizlar, bizani kuzatinglar, bizani yo'qotib qo'ymaslik uchun podpisasi tugmasini bosing va kerakli tanishlarga yuborib qo'yinglar. Premium klassdagi operatsiyalar har doimgidek bizning YouTube kanalda. Assalomu alaykum azizlar. Bugun bemorimizda podtyajka amaliyotini o'tkazganimizdan keyin birinchi sutka natijamiz juda ajoyib, chiroyli chiqqan. Hozir sizlarga ko'rsataman va undan oldin operatsiya qanday o'tganini ozgina aytib o'tmoqchiman. Operatsiyamizda mesli narkozda, ya'ni faqatgina terini o'ziga ukol qilib qilganmiz. Operatsiyamiz bilan 8 soat davom etdi. Endi 8 soatlik natijani sizlar bilan bo'lishamiz azizlar. Xo'p, mana azizlar, ko'rishlaringiz mumkin. Bemorimizni do'rasmini ham qo'yaman. Yuzlari juda chiroyli bo'lib tortilgan. Bu tepadagi qizarishlar, bu lazerni shlifovka ham qilib berganmiz bemorimizga. Shuni hisobiga. Bemorimiz juda yosharib ketdi. Oruvlar bo'ldimi opajon operatsiya paytida? Sezmadingizmi? Yo'q. Bitta yonbosh. Bo'yinda ikkinchi pastga. Ko'taring, eging yana ozgina. Oldin qanaqa turardi bo'yingiz? Ozilib turardi. Hozir mana ko'rishlaymiz ukangizlar. Hali biz ularni choklarni olgandan keyin yana sizlar bilan bo'lishamiz, xoshishlarimiz bo'lib turibdi. Shu holatda ham ko'rishlaringiz mumkin qanday zo'r tortilganini. Bizani kuzatinglar va natijani sizlar bilan bo'lishamiz azizlar. Xo'p, sizlar bilan hozir bomba natijamizni ulashmoqchiman. Bemorimizda 2,5 oy avval, yaqin 3 oy avval yuzlarida kompleksni yoshartiruvchi operatsiya krugoy podtyajka amaliyotini o'tkazganmiz. Juda ham shov-shuvga sabab bo'lgan. Birinchi operatsiyadan holini ko'rganmiz. Juda shishlari ko'p bo'lgan edi. Yuzlarga ham lazer qilgandik. Yana ko'pchilik voy, bunaqa bo'pti, bunaqa bo'pti, negativ fikrlar ko'payib ketgan. Hozir endi juda ham ajoyib narsa sizlarga ko'rsataman. Kamerani qana olib kelamiz. Mana Yulyapam bugun keldilar. Bizga ko'rikka. Ko'rishlaringiz mumkin, yuzlari juda ham ajoyib kontr bilan chiqqanlar. Oldin yuzlari to'rtburchak holatda, hozir endi mana chiroyli uchburchak holatga kelgan. Nasl gubkalari juda chuqur edi, mana bitta brilkalari osilib turgan edi. Albatta, do videoni ham qo'yamiz. Endi bo'yin o'g'ullariga e'tibor beramiz. Ko'rishlaringiz mumkin, dahanimiz juda chiroyli bo'lib chiqqan. Va pastki jag' o'g'ullarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerlar esa deyarli juda ham osilgan, bag'baqalari juda osilgan edi. Qani bo'yinni tegamiz. Ko'taramiz. Xo'p, bemorimiz yoshini sir qoldiramiz. Hozir ko'chada necha yosh beryaptilar? 35. 35 yosh berishyapti. Demak, qizlaringizni yurganingizda opa-singilmisiz deyshyapti? Ona bola deb o'ylashmang. Pasportni ko'rsinmi deyshyapti? Pasportga juda qiynaldim. Qiynaldingizmi? Bu pasport birovniki deb turdim, даже plastik oshpoqchi bu bankka borgandim ham, plastikdagi siz emas deb. Qiynalyapsizmi? Да, albatta shunday holat bo'ladi. Granitsada o'tayotganda bir pasportli ishlar bo'layotganda bemorlarimiz. Juda ko'p tikildi. Yaqinda samolyotga mingan, juda ko'p tikildi. Barmog'izni olinglar demadingizmi? Qayta-qayta kameraga qarang deb qayta-qayta so'radim. Endi odamda ko'z o'zgarmaydi, ko'zlarni o'xshatib olgan bo'lishi mumkin. Lekin bu yoqlaringiz super. Vobshe, o'zingiz ham yoqyaptimi? Yo'q. Yashagan sayin yashagim kelyapti. Kundan-kunga go'zallashib. Xo'p, azizlar, bizani kuzatinglar va albatta like bosishni unutmang.